Afsungar. Sardor qo'rqqan проклятие дневник degan fokusim bor, o'shani ko'rsataman. Qarang, faraz qiling, ruchka, telefon hamda kalit turibdi. Uchalavinglar kelishib bittasini tanlanglar. Xo'p, давай. Telefon. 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 Nima bu? Nima yozilgan ustiga? Sizlarga aytgan predmetlarimni rasmini chizganman. Вот oxirigacha mana shu chiziqdan qo'l chiqadida, siz tanlagan predmetingizni olib kirib ketadi. Faqat bitta variantda. Siz telefonni tanlaysiz, to'g'rimi? Да, telefon. Eslat qilaman. Qo'l chiqadi. Voy. Telefonni olib kirib ketadi. Ana. Ana. Ishqilib. O'zgartirib qo'ying fikringizni, harakat qiling. Давайте ручка. Ручка, давай, ручка. Okey. Qarang. Daftar. Просто gapingizni eshitdi. Листать qilaman, qo'l. Xo'p, endi menimcha Nimayam derdik? Jin ursin deymiz. Qarang, bu la'natlangan daftarni men Sardorga beraman. Menga ber. Uyingizga. Okey, qarang. Olaman. Листать qiladigan bo'lsam, qo'l, kalit topib kirib ketdi. Mana, bo'ldi. Nima bu? Bola ko'z boyladi. Sardor, bormi variant? Yo'q, boshqa. Men sizga shu. Yo'q, bularga ber. Telefon tinch qo'ysiz. Yo, mayli. Jin ursin daftar. Mana bu mashinangizni Bugatti qilib bera olasizmi?